Hop. Demek boşladık. Boşlaymış. Oxud düşündü. Demek boşlayluk. Hammalarga xoş gelipsiz. Bugün katnaşkanıngız üçün, uz vaqtida kelganıngız üçün sizge minnetdorman. Minnetdorchilik bildiryapman. Rahman. İşonaman uşa har sapar katnaşkanlarga uşa vaqtlarni bekorda ketganini deyip aytmayapsiz. Afsuslanmayapsiz. Naoborot. Xursan bo'lyapsiz. Har safar iloji bo'yicha sizga yana qanaqa qiziqarli ma'lumot beray, topay, yetkazib beray deb o'ylab turib, prezentatsiyasini yasatib beryapman sizlar uchun. Poytimi qanaqadir takliflari bo'lsa, bemalol, marhamat, xush kelibsizlar, chatimizda yozing. Yana nima haqida bilmoqchisiz, yana nimani ko'rmoqchisiz, qanaqa videosini ko'p qo'yay sizga, yana qanaqa ma'lumot sizga kerak bo'lsa, yangiliklarni, balki psixologik tarafdan, balki Skyway tarafdan, masalan, Skyway'da komandangizni ko'paytirish uchun yoki o'zingizga rasrochka yetkazib berish uchun qanaqa muammolar bo'lsa, bemalol xotirjam o'sha chatimizda yozib qo'yinglar, o'sha haqida ham gaplashamiz. Hammalarga ham salom, sizga ham salom, yangi qo'shilganlarga ham salom. Xo'p, demak, mana haqiqatdan sevimli Skyway'imiz, loyihamiz, transportimiz, mana haqiqatdan, mana tasavvur. Kim mana Namanganda, O'zbekistonda buni paydo bo'lganini tasavvur qilganlar, haqiqatdan mana shu yerda yurib tursa-chi qanday zo'r bo'lardi. Ertalab ishga borib, yoki o'qishga borib, yoki birorta mehmonga, yoki iftorlikka, saharga birorta joyga borib turib, probkaga tiqilib qolib, kim o'sha havas qilganlar va haqiqatdan bu yerda Skyway qurilgan bo'lsa qanday zo'r bo'lardi deb. Qani chatida plus plus ko'p qo'yinglar. Masalan, Edva Hunter sizda programma bo'lib qolganda, Edva Hunter bu tarafdan mana haqiqatan uni kompyuterga o'rnatasiz yoki telefonga sensorniga o'rnatasiz, i o'sha xohlagan joyga mana направлять qilib turasiz, i o'sha yerda haqiqatan o'sha yo'l tipidan Skyway yuraveradi. Xohlagan modelini, Skyway modelini bilasiz, 16 xil yasatilganlar, kashf qilinganlarda yasatilgan o'shalardan уже 13 tasini уже ko'rsatilganlar, 11 tasini уже sertifikatsiya o'tilganlar, hammasini ko'rsatilganlar. Poytu mana Edva Hunterdan xohlagan modelini tanlab, xohlagan joyga buni ko'rsatib, mana bu bemalol tasavvur qilsa bo'larkan-da, o'sha haqiqatdan. Mana sizga o'shasini yana bitta yangilik aytmoqchiman. Mana bilasizlar, Dubayda Expo degan taqdimotida bu yilda oktyabrda уже atigi 4-5 oy qoldi. O'sha Skyway haqida ma'lum narsalar modellarimizni taqdimotida qatnashiladi bilasizlarda Unibus, o'sha tez yuradigan Unibus va 25 kishi sig'diradigan o'sha Unibusda 10-tasini birga bog'lanib 250 ta passajirlarni ahqa-baqqa yuboradigan poyezdcha o'sha qiladiganini model ko'rsatiladi va Unicorn 35 tonna darajagacha ko'targanini va bundan tashqari mana Skyway to'xtamasdan yana qaysi taqdimot bo'lsa qatnashishga harakat qilyapti. Butun dunyo bizi haqida bilib tursun, chunki mana bilasiz, Anvar aka ham yaqinda mana ertalab aytib qo'ydi, o'tgan safar ham aytib qo'ydi, dunyoda kamida 10% Skyway'ga qo'shilsin, a'zolari bo'lsin, faxrlanib xursand bo'lib, men Skyway a'zosiman, men Skyway'ga sarmoya qildim, men Skyway'ga ishonib ancha ko'p odamlarga, tanishlarga ham aytib qo'yapman deb, mana haqiqatdan ko'pchilikka yetkazib berishi uchun ko'proq televideniyada qatnashimiz kerak va ko'proq har xil xalqaro taqdimotlarimizda qatnashimiz kerakda. Поэтому buni uchun mana уже kelajakda 2022 yilda Berlinda yana o'sha 3 marta Innotrans degan temir yo'lini transportini taqdimotida, xalqaro taqdimotida yana qatnashmoqda. O'sha uchun mana sentyabrda уже rejalashtirilgan, o'sha paytgacha o'sha saytida уже katalogda уже bizni Skyway modelimizni chiqib qo'yganlar, mana ko'p qo'yganlar, i o'sha ssilkasiga kirib, xotirjam mana Skyway haqida ma'lumotini, saytini o'rgansa bo'lar ekan.
Mana hakikaten ma şu saytiga kirsangiz nemis tilida rus tilida ham tarjimasini bor. O'sha ko'p qo'yib, mana уже bemalol. Qachon sizga kimdir aytib qo'ysa, masalan, Skype haqida aytib qo'yapsiz, ular esa bo'lmaydi gunga. O'sha polvonchi, molvonchi internet aytib qo'ydi, ishonmasligini kerak. Siz ham jinnisan deb desa, ma shu bemalol ma shu saytini ochib, agar bu yolg'onchiga bo'lganda, shu taqdimotida Temir yo'li xalqaro taqdimotlarida 3 marta bizning kompaniyamizni, loyihamizni qatnashishga ruxsat berardimikin? Shuncha modellarni yasatib qo'yilgan odamlarni, nahotki yolg'onchilar, shuncha televideniyada ko'rsatilganlar, shuncha ko'p kompaniyalar bilan aloqada bo'lganlar, masalan, kim o'sha samolyotlar chiqarib chiqyapti-da, o'sha raketalarni ishlab chiqargan kompaniyalar, zavodlar, fabrikalar bilan, ular bilan o'sha hamkorlikda shug'ullanib, ancha ko'p zapchaslarni foydalanib-da, o'sha qatnashyaptilar. Sifatiga javob. Haqiqatda 100 yil xotirjam yurganini uchun nima yana qilsa bo'larkin deb ancha ko'p sifatiga e'tibor beryapti o'sha Anatoliy Yunitskiy va komandamizni. Da, o'sha injenerlar hammalar o'sha. Mana marhamat, Innotrans 22-yilda, sentyabrda, mana xudo xohlasa, bu yilda Belarusiyaga, Dubayga borib, narigi yilda mana Germaniyaga rejalashtiraylik, Germaniyaga birgalikda boraylik. O'sha yerga borib, qatnashib, xudo xohlasa. Mana yana sizga bitta ma'lumot ko'rsatmoqchi edim. Shasana bilasizlar, Sharjada 2-nji испытательный Sinofood Kasadagon markazimiz bor, da bittasini, birinchisini Belarusiyada, ikkinchisini Sharjada, Dubayda, da. И o'sha yerda aynan bizning birinchi mahalliy loyihamiz boshlanmoqda-da, buni haqida televideniyada aytib qo'yilganlar. И mana mana shu yerda ham rasmda ko'rib turyapsiz. Aynan fransuzki telekanaldan, Fransiyadagi telekanaldan kelib ko'rgan jurnalistlar keldilar. Jurnalistlar kep kulganlar i ular mana intervyu olib orkada mana ko'ryapsiz Skyway'imiz yuribdi tropический unicar buni haqida ham bugun xabar beraman da i o'sha bemalol этот Зарецкий o'sha sin Олег Зарецкий как интервью беряпты анча ko'p savollarga javob berdi o'tgan safar sizga вебинарымыз boshlanishidan oldin sizga video ko'p qo'yganman ko'rdingiz fransuz tilida fransuz televideniyada biznes kave haqida xabar berganda oldingisini safar Yaponiyadagi jurnalistlarni haqida sizga video ham ko'rsatganman xolos haqiqatan butun dunyo qiziqyapti ancha ko'p odamlar butun dunyodan bizning loyihamizda qatnashyapti. Ammo haqiqatdan hali ham borkim, hali ham bilmaydi yoki hali ham ishonmaydi. Hammalarga o'zi nasib bo'ladi, qatnashadi, lekin haqiqatdan mana shuncha ko'p bizda erishadigan narsalarga tufayli o'sha o'zimiz kompaniyamiz bilan o'sha g'urur bo'lishimiz kerak, xursand bo'lishimiz kerak, faxrlanishimiz kerak deb o'ylayman. Masalan, mana haqiqatdan nima bizdan o'sha erishishlardan nima bor-da, o'sha nima uchun odamlar Skyway'ga sarmoya qilibdi, mana shu yozuvlardan tashqari mana orqada e'tibor bersangiz, haqiqatdan yuk tashidigonini bizning Skyway modelimiz foydaladigan biznesmenlar atigi 1 dollar xolos o'sha 100 tonnaga 1 kilometrga to'laydilar xolos. Ham qulay, ham tez, ham xavfsiz, ham o'sha ancha ko'p birdaniga bitta unicorn sig'adigan yuklar, ham mana xotirjam, hech qanday как это об havo tusib bo'lmaydi, hech qanday tog'lar, yerlar, o'sha iqlimlar tusib bo'lmaydilar. Xotirjam, hamma tarafdan foydalar. Как это afzalliklari bor foydalanishdan plus еще narxlar shunaqa arzon bir nechadan barobar boshqa raqobatchilarga o'xshab arzon endi raqobatchilarimiz ham yo'q chunki haqiqatdan bizni o'xshaydigonlarni как texnologiyasini yo'q chalamala tashqarida o'xshaydigonini bor deyiluk lekin chuqurroqqa qaraydigan insonlar chuqurroqqa qaraydigan insonlar bilinadi seziladi что haqiqatdan o'xshaydigan innovatsiyalarni yo'q
Bu taraftan yan xursand bo'linglar, g'urur bo'linglar. Skyway a'zolarimizda. Xo'p, demak, mana bizni Skyway ofislar uchun, ishlab chiqaradigan maydonlar uchun mana 20 ming kvadrat metr egallaydi-da, masalan. Agar bu masalan birorta aferist kompaniya bo'lganda yoki yolg'onchilar bo'lganda, bekitib-bekitib где-то chekkadagi kichkina joy olganda bekitib-bekitib hech kim bilmaydigan joylarda foydalanib, o'sha foydasini olib, yo'qolib, shunaqa qilardi. Piramidaga o'xshaydigan joylarni. Lekin haqiqatan mana ko'ryapsiz, aqlli inson, faktlarga e'tibor beradigan inson haqiqatan tan oladi. 20 ming kvadrat metrni ikkita katta mamlakatlarda egalladigan joylarini, loyihasini, kompaniyasini, bu ishonchli kompaniyasini. Chunki shuncha ko'p уже davlatlardan hakimlar kelganlar. Masalan, bu yolg'onchi bo'lganda, как halol bo'lmaganda, nahotki Arabistondagi sheyxlar shu kompaniya bilan shug'ullanardimikin. Тем более, мана Дубайдагилар, олар яма айтыптылар. Хакикаттан, вакт келеди, Дубай, мана Арабистон, шу мамлакатлар, мана факат нефть ташыдыгонлар, нефть таминлайдыгонлар, мамлакатлар болып кетмайдылар. Инновация ва билим башланадыгон мамлакатлардан, билим тарқатылыдыгон мамлакатлардан хысобланады дейб. Уша учу, мана инновационный центр очылганлар, уша учун инг заманави инновация ичида, мана бизи Skyway-имизни ян көп куйган. Поэтому хакикатан бунисини қадрлаб туринглар, фахрланиб туринглар. Мана Дубайда 36 гектар, 36 гектар ва 28 гектар ўшасини Беларусияда ҳам ўша майдонини эгалайдилар. Плюс 86 та конструкторский бюро ўша 2021 йилдаги ўша транспорт билан шуғланяпти. 2014 йилдан бери ундан ортик, аслида уже 13 тасини модельлар ясатилганлар, ўшалардан 11 тасини сертификат ўтилганлар. Бу йилда худо холаса яна 2 тасини сертификат текшириш синовларини ўтилмоқда. Плюс мана билясизлар, 83 та патентларимиз бор. 18 та мамлакатлардан олинган патентларимиз США-дан Хитойгача, мана анча көп мамлакатлардан. Плюс 18 та халқаро тақдимотларда қатнашиб бўлдик. Мана Иннотрансда 2 марта қатнашди. 2022 йилда уже 3-чи марта бўлади. Мана Дубайдаги ҳам қатнашади. Уже камида 20 та халқаро тақдимотларда қатнашган лоиҳа ишончига арзиди. Шубҳаланганлар шубҳаланаверсин. Қачон бирорта компания бошидан бошланган, анча көп одамлар шубҳаланган эди. Бу психологиядаги факт. Qachon yangi loyiha paydo bo'lyapti, ayniqsa innovatsion bo'lyapti, ayniqsa ilgari hech narsaga o'xshaydigan bo'lib qolsa, faqat 2% aholi dunyodan bunga qo'shilib, ishonib, shug'ullanib, mana bo'lyapti. Sekin-sekin-sekin u rivojlangandan keyin yana 5% qo'shilibdi. Qachon haqiqatan уже har tarafdan bir necha yil davomida o'zini izbotini ko'rsatsa, qolgan 50% qolgan aholidan qolgan 50% qo'shilyapti, foydalanyapti uni mahsulotini yoki xizmatlarini. Keyin qani-qani bo'ladimikin deb yana bir necha yildan keyin o'sha 10%miki, qolgan 10%niki qo'shiladi. Bu haqiqatdagi bor narsasi. Masalan, Amazon xalqaro mana onlayn orqali yetkazib beradigan kompaniyasini boshidan hech kim ishonmagan, aksiyasini atigi 16 dollardan edi. Hozir 3000 dollardan ortiq. Mana xuddi o'sha Bitcoin-niki ham xuddi shunaqa boshidan hech kim ishonmagan, mana hozir ancha katta narxlarga qo'shilganlar masalan. Xuddi shunaqa mana Apple-ga 3-ta kishilar, sheriklar boshlaganlar, o'zini puli, o'z uchun tag'idan pulini tiklaganlar, o'sha 3-ta sheriklardan ikkitasini, mana ikkita Steve'lar, yana bittasini, o'sha bittasini ishonmasdan, yo'q, pulini olib qo'yay deb, ishonmayman, shubhalanyapman, bo'ladimikin deb, o'ziniki 100 dollarmikin, nimadir tikladi, o'sha yil, bir necha yil oldin, olib qo'ydi. Hozir afsuslanyapti, aytyapti, haqiqatda o'sha paytda agar men taslim bo'lmasdan oxirgigacha ishonib Steve Jobs bilan birgalikda yurib, hozir ancha milliarder bo'lib ketardim. Mana haqiqatdan. Shuning uchun kim mana shu shuncha faktlarga hali ham ishonmasdan deb, masalan, ularning tanlovini, ularning hayotlarini siz ma'lumot yetkazib berdingizmi? Imkoniyat yetkazib berdingizmi? Shu
Bu tanlov ular da. Ular uchun mas'uliyatini olma, ish unturma, majburlama. Men sizga aytib qo'ydim-ku, deying. Всё, endi tanlovingiz sizdan, deying. Erta indiga men boy bo'lib ketsam, Malibu minsam, farzandlarim eng zo'r to'ylarda, to'yini, eng zo'r restoranda to'ylarim o'tkazsam, o'zim ota-onalarim o'zim bilan birga hajga oborsam, hajda Skywayda ichida yurib videoga tushsam, siz esa haliyam o'zingiz mahallada ko'p ketsangiz, haliyam o'zingiz Jiguli yoki Cobalt o'zini minsangiz, menga aytib qo'ymadingiz ye, deb, deyman. Mana aytib qo'ydim. Tanlovingiz sizdan. Men shu loyihaga ishonib sarmoya qildimmi? Endi sizdan bog'li. Xohlasangiz kushli men birga birgalikda qatnashaylik, sabr bo'lib kutib turaylik buni rivojlanishini. Hozircha mana shu savob ish qilib, mana bu kompaniyasini rivojlansin, butun dunyoda tarqatilib bo'lsin. Yoki o'zingiz bilganini qiling. Mana ma'lumot. Ishonmaganlarni vebinarimizga olib keltiring. Bemalol kursun, savollarni bersin. Nima uchun shubhalanyapti? Savollarni bersin. Hammasini gaplashamiz. Bemalol o'zingizda ham qanaqadir savollari bo'lsa, chatimizda yozishingiz mumkin, savollaringiz berishingiz mumkin. Haqiqatan bizni transportimiz innovatsion hisoblanadi. Ayniqsa nima uchun innovatsion hisoblanadi? Chunki tepadan yurganda va har qanday joylarda qurilgan bo'lishi mumkin. Tog'lardami, dengizdami, ko'ldami, sovuqdami, issiqda, haroratidami, yomg'ir payt, любой joylarda, любой ob-havoda qilishi mumkin. Plus, uni strukturasini xuddi mana raketaga o'xshab, samolyotga o'xshab aerodinamichni. Masalan, mana aytib bersangiz, mana этот tez yuradiganini mashinalar bor-ku, haligini Ferrari, Lamborghini, da, mana shunaqalar. Ularni yasatishini mana aerodinamik narsasini, o'sha uchun tezligini tez rivojlanadi, da. O'sha masalan jip o'xshab, yoki nimadir avtobusga o'xshab, poyezdga o'xshab. Mana xuddi shunaqa biz aerodinamik strukturasini bor, поэтому havo bo'lsa ham qarshilik ko'rsatilmaydi, avtomatik ravishda o'tib ketadi. Biz skaveyimiz esa oldinga o'taveradi. Plus ikkitadan baravar kamroq topliva haligini quvvatini foydalanadiganini ikkitadan baravar kamroq foydalanadi. Boshqa transportlardan ko'ra 5tadan baravar arzonroq boshqa elektromobillardan ko'ra. Haqiqatan plus uni shunaqa to'rlar, shunaqa ko'p qo'yganlar uni yurishini tikiz, xavfsizga atalab o'sha javob berdigonlar kafolatli o'sha harakatini ta'minlaydi-da. Plus bespilotni deganini avtomatik ravishda boshqaradi. Nima degan avtomatik ravishda? Shofyor yo'q. O'zi-o'zi yuraveradi, o'zi-o'zi yuraveradi. Xotirjam har 10 sekundda yangi model o'tdi, yana o'tdi, yana o'tdi. Mana siz poyezdni, avtobusini, samolyotini kutib turyapsiz. Soatida bir marta, 2 soatida bir marta, yarim soatida bir marta yuryapti masalan, kutib turyapsiz ostanovkadami yoki o'sha yerdan. O'sha uchun iloji yo'q taksi foydalanish. Majbur bo'lyapsiz, chunki hech bo'lmasam to'xtatilmaydi, doimo kelyapti. Mana bemalol Skywayimizni o'tirjam 10 daqiqada emas, 10 sekundda yuraveradi, 10 sekundda uni foydalanaverasiz. Masalan, Dubayda уже anchadan yildan beri metro o'zi boshqaradi. Shoferlar yo'q metroda, avtomatik ravishda boshqaradi. O'tirjam ahka, bahka. Так что mana bizni o'sha uchun o'tirjam Skywayimizga ishonib olib qo'ydilar va qurilyaptilar. Plus mana nima uchun mana crowdfunding orqali asoslanganlar. Haqiqatan shu loyiha shuncha darajagacha muhim, shuncha darajagacha katta, shuning uchun shuncha darajagacha innovatsion va shuning uchun albatta bir qancha mablag'lar uni qurilishi uchun lozim, da, muhtoj i bu oddiy investor buni ta'minlamaydi. Undan ko'ra mana shuna sekin-sekin-sekin hasharchilik o'xshab bir qancha odamlar dunyodan o'zmoz bo'lsa, mana atigi 50 dollardan 100 dollardan tiklagan bo'lsa, mana birgalikda o'sha mablag' yig'iladi, quriladi deb shu niyati bilan crowdfunding orqali asoslangan mashhur loyihasini i mana 2014-yildan beri 15 ta etaplardan уже 14-chi etapdamiz. Atigi bitta etap qoldi. Demak, 250 million dollardan rejalashtirilgan, уже bir qancha mablag'ini yig'ishtirib, bir qancha ishlarni bitkazgan.
Атыги машу хозыр 14-й этап бітказып, баяна бітта этапын 15-й этапын қылып, все, и уже хакикаттан ким мана қачон, қачон дегенлерге уже итказып береміз. Ондан көрі қачон, қачон деймастан, дүниеде анча көп танышларыңыз бор, сыныф дошларыңыз бор, қарин дошларыңыз бор. Кудалар, кушнылар, эрилар, турмуш уртоғлар, сыныф дошлар, хамаларге просто онлайн оркали еткізіп берсаңыз, битта екта видеосыны, битта екта расымыны жонап тұрсаңыз, узыңызнеке сылкысыны олып, мана мархамат көріп түрінші шулуқасыны сізге қызықтырса, қандай қылы бүнге кушылса болады, шүнтір бераман. Узымге іш, узым бүнге іш оныр, мана Узбекистанды бүні құрылышы кейін анча ішлар ұжы қылынгенлер, факат инвестиция топылса бошланады, хамы худжатлар жойда чеке-чеке көп қойгенлер, хамы тарафтан прокуратура, хакимият, министрлардан, вазирлардан, темир юлы вазирларына ұжы хамалардан ұжы рухсат олынгенлер, ұжы очылгенлер, да, Узтранснет ұшасыны монополиясы монополияда уже акционерлік жамиятыны очылгенлер. Бемалу, эртегеян курылыш бошланса. 5% ахолы Узбекистандан кушылса, ва уже инвестиция кераклигіні белесізлерді 1 километр курылышы үчін 3-5 миллион доллар керак бұшса, мана ушаге кушылса тікіленген бұшса, уже бошлаймыз. Мана мархамат Чорсуда, Сардобада шынака пробка бумайды. Ва бұндан ташкары Россиядеги, Кореядеги, Хтойдеги, Америкадеги, Кариндошларге, бұтын Узбекистонда ешедеген қариндашыларға онлайн оркалі бұны еткізіп берсе болады көп. Битта видеосыны скачат қылып, битта екторасымыны скачат қылып, оларға жонатып, 5 дакиқа кетаркен қолыз. Мегабайтлар ем ұнша кет олмайдылы. Вақтларыңыз ем кетмастан, қуатларыңыз, асабларыңыз кетмастан, оларға еқмаса ұчыры береді. А хоп, жыны месан дейсе ем, хоп, вақт көрсетеді кім жыны, кім ақылы. Ким уша қолады да қолады, ким бой бұп кетеді, вақт көрсетеді. Узбекистанда бұны юриш бошлагенда вақт көрсетеді. Мен сізге жонаттым ме ке, мен сізге еткізіп берді ме ке, қоғанына өзіңіз біліп тұрып қылейм. Все, зато сіз малымот еткізіп бердіңіз. Хакикаттан олар қызықса, олар шу малымотыны хали фойдаланмаген бұлса, білмаген, ешітмаген бұлса, мана сіз сабапчы бұп кетейінлер, еткізіп тұрейінлер. Яхшылікке сабапчы бұлсаңыз, ұсызге ұмыр бөдгече рахмат дейсі. Ахоп, даже балки дейлік, оқшамаса ям. Көпчілік одамлар Узбекистонда, масалан, 1000 доллардан ортық тікламайындылар. А 1000 долларге оқшамапты, пүшті дейіп дейсі ям, любой бизнеске анча көп одамлар 1000-лап-1000-лап долларлар тіклайдылар, оқшамайдылар. Ундан көрі қаны, сенап көрі әлікчі, атеге 1000 доллар тікілансам чі, атеге ойма ой 100 доллар, 50 доллар чі, тақылай қташ етін, тікіліп бұлсам чі, мана қозыр сахарлікке, ифтурлікке. Бітті ұтырышыға 200 мін, 300 мін тікілін ярсыз. Ауша сөні пулыны ұп қойын, әртеге сені яна ұп қойын, бір ойда қоттыр жан, ортықча миллионлап сумлар көп кетеді, бош пулыны. Ушаны мана машуге тікіліп тұрын чі, атеге 5 ойда харакат қылып, мана бұны тіклап фойдаланып, уже сіздің көліңізді 31 мінгті доны акциясына келіші мүмкін, долясына. Ертайындыңге оны 1 доллардан биржадаги акцияге алмаштырып, биржагида соцсаңыз, анча көп маблақ келеді. Одды сенап күрі айлікчі деп, ұшақ адамдан. Кім хакекатта шуға біла розы? Чатымызды плюс-плюс көп қойынлар, саволар бұлса, балки сізге кімдір ұша танишлардан бұрта саволар бір япты, ұша бұл немадыр дейсі, езіп көйінлар чатыда, ұшаға жауап берамын, беймалу. Розы сізлер, құрсаңма, хакикаттан. Шуни үчін кім қоқылымаса, қатнашмасын, қоқылайды ғонларға, мана қали білмайды ғонларға, еткізіп берейінлер. Бұ статистика, одды статистика, 10 такшыға айтып берсаңыз, 8 кіші сізге йоқ дейші мүмкін, жинемесен дейші мүмкін, ішон майма, керегімаз, ұбу бақаны топы пұл йоқ, вақтлары йоқ, білімлері йоқ, мамдақлары йоқ дейші мүмкін. Лекен иктасыны қаны нема бұл дейіп айтып қояды. Агар есі сіз бітті икта кішіге қолыс айтып қойапсыз, олар икталар сізге йоқ айтыапты, а бір пас таслим болыапсызлар. А сіз бір дәнеге, бір күнге, ұнтадан кішіге айтып қойсаңыз, қамыда икта кіші қа дейді.
Ауша учусуз, бутун катта рухатыны йозып чыксаңыз, масалан, туйга чакырдык оларга, хаждан келген ата-аналарыны мана анча көп карендошлар улун курсун, ошосуну дуосуну олсун деп анча көп рухатыны тузып чыкпайсыз го. Танымайдык адамдар махалладан ям чакырысыз го, келе берейлер деп. А худда ушунака рухатыны чизин, өзүңүз телефонуна рухатыны алыйын, ар күнү унтадан-унтадан-унтадан-унтадан-унтаданга айтып коем мен буну, айтып коем. Ха, йок, следующий. Все, еткізі бердіңіз, зато анча көп адамларға бұл малымыт еткізі бересіз. Керекілігіні жойдан, керекілігіні инсон құды сізге өзі жонатады командыңызға. Өзі келіп, өзі езіліп, қоттыржам сармай еткіліп, біргілікті, қамқорлікті давамысыны командыда ревожланасыз. Сықылмастан, вау, адамларға айт япман, ишонмай апты е, ошқа компанияға өт япты е, демек, оларға скавейдер қатнашы насыпмас екен. Демек, бұл олар үшін имхоне атмас екен. Олар үшін қарор қылдырмай, бұлды, күйворен. Дүниода бір қанша миллион адамлар яшайдылар, миллиардлар яшайдылар. Өзбекистанда 38 миллион адамлар яшайдылар. Карендошларыңыз атрофыңызда, танышларыңыз атрофыңызда кәмеда мин кіші бұл, кәмеда. Мин кішіге қар біттесіге айтсаңыз, статистика бойынша уже 100 кіші сізге қушылады командыңызге. Тасавур қылыңчы командыңызге 100 кіші бөлгенде, қанака қатта өзіңізге бонуслар келеді, пағанасы дәйім көтіресіз, оларға ем қанака бөледі. А 2000-ті танисаңыз, оны нәм яқшы, масалан, да? Мені машайырда сізге ұша малымотыны Суэцкий каналда құрылышы үчін бізні компаниямыз Unitsky String Technologies Incorporated өзіні тәклифіні ем көп көйділі. Мені етібор берсаңыз, айнан юклар, көпчілік. Суэцкий канал, білесізлер, да, ұшасыны, вот так, Африкасыны айланып, юрмаслеге үчін, атаге бітті Суэцкий каналда, кечкіні мамлакатта, машу канал қылгенлер, машу очылгенлер юлыны, и ұша оркали пароходлар ұтияптылар, да, вот так, айланып, юрмаслеге үчін, бірнеча вақт, бірнеча миллион доллар сахламаслеге үчін, мәне тек кес юл көп қойдылар. Шу ұша елден олдың машу Суэцкий канал қылгенлер одамлары, анча көп қозыр бонуслар, маблағылар олы аптылар, миллионерлер, которлар ічіде юрі аптылар. Өз вақытыда шу ұша пайта құрылгеніні, шу ғоя бүлгеніні. Лекен, качон мана хакикаттан карантин бүлгеніні, анча көп пассажирларски, мас мана юклар ташагеніні ям, тақтаген ұша юрішіні. Уша тоқтагеніні туфайли, уша бір қанча сізге қозыр айтайма ки, мана машерді езілгені, мана 23 марта, 2021 елда, уша Суэцкий каналда, Эвер Гливен уша пароходыны, уша тоқтатты уша әрді, да? И бұны уша, как мель, сув камлигіні үчін, ерді ұша тоқтатып көйді, да, ұтолмапты, да, и ұша Суэцкий каналда 30% хама контейнерлар перевозкалардан ұша Суэцкий канал орқалі өтіяпты. 12% торговы операция бұтын дүниодан қыланғанлар сотув операциялардан, да, фойдалан, как это, шартнамалардан, айнан ұша Суэцкий канал орқалі 12% өтіяптылар, да, леген машу блокировка бөлгенін үчін, тук қыз мәні, қар күні, агар бұрорты тықылып қолыдығым қолат болса, қар күні дейірлі 10 миллиард доллар қаражатларыны, как это, убытка, да, расходларыны сарфлай, бұлияпты, да, чүнкі мәні, ұша, нәтіп, немә, юрушыны тоқтатылады. И мәні, факат 6 күндан кейін, мәні, 29 марта, юрушыны яна давам болды, ұша, біттасыны судны, бітта пароход мелге тықылып қолғанда, бошкалар ұтып қолмағаныны үчін, мәні, ол түкінге чүзіліш бұп қолдылар, күтіп тұрыш бұп қолдылар, да? Шыны үчін, мәні, хакикаттан, анча көп логистик компаниялар, ұша, альтернатив ұслубларыны ем күдіріш бошландылар. Шу, мәні, тәкліфлардан бірі, Unitsky String Technologies Incorporated, ұзыны тәкліфіні күрсатылды ем, мәні, хакикаттан, агар Суэцкий канал, ён-майон ұша, юлыдан, 156 километр юлыны құрылыш бұл кеткенде, олар үчін беймалыл юклар ташагеніні, транспортыны, дарошқысыны, юлыны құрылса бұл аркен, и ұша қоттыржа мәні 20-40 футларыны, да, ұша
почти 20 метрли ушасыны, 10 метрли нарсасыны, контейнерларны бульса, 35 тонны көтүрдүгөн бульса, кылса буларкен, плюс электродвигатель была юрудыгонуны, да, хотырджама на высоковольтной линии, йоки аккумуляторлардан оладыгон энергиясыны фойдаланса булярды, плюс тезлигіні 80 километр суатыге қылса булярды, пароходлардан көра бұ 5 тадан баравар тезрок. Мана уже уша учын я мавзалеген уже бұны фойдаланыш арзыйды, да, масала? Плюс 14 суаттан көра 2 суат ічіда холос еті борады. Фарк бор мәке? Фарк бор. Плюс погрузкаге ям, а теги даже бірдек каям уже, озгена, бірдек када ям, 65 секунда погрузка. Бірдек када погрузка, бір қанча бұны ішіні тезлаштырады. Плюс оны ушасыны хсопке олып, а теги 10 миллион доллар бір километрге китаркен холос. Бұ бошке, мана узы канал көрілышыдан көра, 5 тадан барабар арзон рок нархлардан бұлады. Мана хакикаттан шу имкониятыны фойдаланса, анча көп уларген фойдасы, бизнесменларген фойдасы, дүниеген фойдасы, и, конечно же, скайвы азоларге фойдасы, потому что улар бір канча қатнашкен бұлса, бізген бір канча дивидендларен келеді. Хоп, мана хакикаттан, мана машу ям бітта лойханы хакыда уша, бізнің скайвейміздің қатнашып, узының хакыда элон қылып, мана буям имкониятыны. Тем более, білесізлер, мана бізді бір қанча мәделлеріміздің бор, хам дам олыш үчін мүмкін, хам дам олады гонжойларда бұны фойдаланышы мүмкін, хам юклар ташагенің үчі мүмкін, хам мана денгі спортлардан ташап кетші мүмкін, хам шахарлар ічіда бір қанча пассажирларны катта шахарларда фойдаланышы мүмкін, хам шахарлар орасыда самолетке ошайдыгон тез юрудыгонының модель бұлан мүмкін. Мана бір қанча авзалеклары бұл. Хамысы ем хавсыз, экологик, хар тарафтан карасаңыз, анча зор бізні лойхамызда. Поэтому бем алу қатнашыңлар, бір қанча адамларге бұның хакыда еткізе берейінлер, шунтыр берейінлер, бем алу, да? Хоп, мана хакикаттан көріп тұрыңлар, да? Бізні хакикаттан уже текшірілгенлер, тест ұтылгенлер, сертификат олынгенлер, мана тор ел давамыда. Ундан ортык мана уже трансфорт моделлеримиз текшерилгенлер машу тор йилдан бири, да? Юнивинт, Юнибайк, Юнибус, Ютор 210, одномодульный дегенини, Юнибус, Ютор 220 Т2 из двух модулей, да? Уша бирге боғландыгон, мана Юникар, Ютор 430 одномодульный, Юникар 430 Т3 из трех модулей. Учта модульдан бұлан ясатса ям бұлады, да? Мана двайной-двайной мана көріп тұрсаңыз, да? Трайной ям бұлады. Тропический юникар мана шаржада сенап күрдігонларыны 60 градус күтірдігонаны, чидайдігонаны, да? Хоттыр жамыша, иплауладігонаны. Эң тез юрдігонаны высокоскоростной юнибус, ютор 362, да? Грузовой юнитрак ва грузовой юнитранс. И мана узынгыз білесізлар, мана уже юниконтны, мана грузовой юниконт хозырсызге, олдыңгысын расымге көрсәткенмен, да, 35 тонны көтүрдігонаны шаржада текшерілгенлер, уша икхыл, уша юниконтыны, да, кичкенасыны катароглигіні. И мана вместительный юнибус, 25 кіші сықдырдігон, ба 10 вагончалар қылса бұлардігон, мана уша уям көрсәтілмокта, демак, уже сізге 13 хыл моделлер көрсәтілгенлер. Бұтын дүниеда уже 13 хыл модель сенап көргенлер. Мана марасында ям құрып тұрсаңыз болады. Узыңыз Беларусиген борсаңыз, мана узыңыз кузларыңыз болан. Узыңыз ям ічіда юрышыңыз ям мүмкін. Кузларыңыз болан құрып тұрып видеоге ям олса болады. Хот тұржан, бұны видео, оды видео, екі монтаж гап емаз. Бұ хакикаттан борынарсан. Агар есласаңыз, өткен сапар сізге вебинарымда Юнибайк хакыда айтып қойгамын,
va o'sha Unibus haqida aytib qo'yganmida har xil modellarni ko'rsatilganlar. Chunki ko'pchilik odamlar hatto mana modellarimizni ham bilmaydilar. Bu nima, bu qanaqa, o'sha Transpa Skyway transportini biladi, lekin bu Unibike-mi, Unibus-mi, Unicar-mi, Univind-mi bilmaydilar. O'sha uchun qaror qildim, har vebinarimizda buni haqida qisqa-qisqa ma'lumotini bersam, bu ham yaxshi bo'ladi. Demak, o'tgan safar Unibike, Unibus haqida tushuntirib berganman, bu safar Unicar, Univind haqida aytmoqchiman. Demak, boshidan Unicar, da, bu o'sha aynan o'sha o'tiradigan joylar bilan o'rtacha 2-dan 6-gacha joylari ichida bor. O'shasini и у албатта бу ям электр двигатель билан фойдаланади, да, оша ичидаги қувват сақлайдигонини ҳам накопительный фойдаланади, да? Плюс мана 2018-йилда қишда Unicar 3-та секциялардан қилинганлар, боғланганлар. У оша Транспорт России деган халқаро тақдимотида, 9-чи халқаро тақдимотида 2018-йилда кўрсатилганлар. Оша пайтларда электромобил ногуронлари учун бизда Skyway'мизда ҳам бор, Unimobile'да электромобил. Ошасини ҳам кўрсатилганлар тақдимотида, мана шу модельларимизни кўрсатилганлар. И мана ярим йилдан кейин уже Экотехнопаркда уни оша синову тушини, текширишини бошландилар. И мана оша пайтда уни размер 10 метрда узоқлигини иди, баландлигини мана 2.4, да кенглигини 1.65 деяли 2 метр. Уни узини, как это, юкини 5 тонна бўлса, пассажирлар билан бирга уже ёки юклар ташаган бўлса, 6 юклар билан да, пас чемоданлар и так далее 6 тонна уже бўлади, да. Пассажирлар ўртача 18 та ҳам қилса бўлади, чунки 3-та модульда 6 кишидан сиғса, мана уже 18 та кишилар сиғади. Хотиржем, как кичкина автобус бўлади, да? Плюс скорость 150 километр соатига. Қайерда шунака автобус курдингиз? Хатто шаҳарлар орасида ҳам қайерда шунака автобус курдингиз? 150 километр соатига ривожландиган. Максимум шаҳар ичида 40 километр, шаҳарлардан ташқари 60, 80, 90 ривожланяптилар. Да, масалан. И мана ҳозир ҳақиқат илгари масалан даже ўзим эслаб қўйсам, Ферганага боридигонини, Намангандан Ферганага автобус билан биз 3 соат юрганмиз. Ёзда терлаб, иссиқда шу қийланиб, анча кўп 3 соат автобус юрганмиз. Секин-секин машина, йенгил машиналар қатнаш бошландилар такси сифатида. А, бир нечадан баравар қиматроқ нарх бўлди. Лекин тезлигини мен атига 45 дақиқада ҳам, ҳатто 1 соат ҳам эмас, етиб борса бўлади. Мазза, шовқинда, ҳам шунча кўп одамлар ҳам йўқ. Skyway эса ундан ҳам тезлигини мана автомобилдан кўра ундан ҳам тезроқ бўлади, автомобилдан кўра ундан ҳам арзонроқ бўлади. Шуни фойдаланиб, қадрлаб, анча кўп одамларга бунинг ҳақида етказиб берса бўлади-ку. Бир қанча рейслар мана қатнашса, бир қанча одамлар қишлоқдан мана шаҳарга иш учун ҳар куни келяптилар. А ҳақиқатан вақт келади, шунча кўп сизга пулингизга, шотингизга дивидендлар томчалаб-томчалаб келиш бошлагандан кейин шунча кўп пули билан нима қиламан дейсизлар. А уша пайдгача шу имконият савоб пиш сифатида бошқаларга етказиб беринг. Савоб пиш бу фақат пул 1000 сум, 10000 сум ёки ихсон қилиб мана ифторликка чақириб фақат шу нарсасини эмас, битта икта камбағал оилага ёрдам бериб, бу зор нарса, бу ҳам яхши. Лекин бундан ташқари Skyway орқали анча кўп одамларга бу ҳам савоб пиш қилса бўларди-ку. Ko'pchilik nimaga aytmayapti, shubhalanyapti, bo'ladimikin deb. O'zi minglab dollar tiklandi, lekin boshqalarga aytmayapti, hayajonlanyaptilar. Bu masachi, o'zingiz bo'lmasam nimaga shuncha tikladingiz? Ha, aytib qo'ying. Men ham shubhalanyapman, qachon bo'ladi, qanday bo'ladi? Haqiqatda shuncha ko'p pul qaytaradimikin deb. Lekin ishonib, shu faktlarni ko'rib, havas qilib, zo'r bo'lardi O'zbekistonda, dunyoda buni ko'rilsa, tarqatilgan bo'lsa, zo'r bo'lardi deb ishonib, shuncha ko'p pulini tikladim. Xohlasangiz men bilan mana qo'shiling, xohlamasangiz, ishonmasangiz yurib turing. Lekin sizga aytib qo'ydimmi? Всё. Vijdonim toza, vijdonim pok. Aytib qo'ydim. Qolganini sizdan. Ishonmasangiz vebinarda qatnashing, ishonmasangiz tekin registratsiya qilib, lichniy kabinetingizda, shaxsiy kabinetingizda bir qancha ma'lumot, hujjatlar bor, faktlari bor, yangiliklari bor. O'qib chiqing, o'rganib chiqing. Hali 15-etapgacha vaqtlari bor. Qimmatroq bo'lsa ham qo'shilsangiz ham bo'ladi.
Lekin 15-chi etapdan keyin уже faqat adresni proyektlarga, mahalliy loyihalarga qo'shiladi, xalqaro dividendlarda ham qatnashilmaydi, narxlari ham bir qancha farqini bo'ladi. Plus mana Unicorn'ning modelini bilasizlar, sharjada yasatilganini, atalab sharja uchun yuridigonini uchun qilinganlar. Aslida mana 4-iyunda 2018-yilda mana 3 yil oldin, deyarli mana как раз 3 yil bo'ldi, da, уже mayda oyida mana iyunda farq, bittavoy farq. Mana 3 yil oldin уже unisinovini o'tish boshlandi, tekshirildi. Haqiqatan, i mana уже o'zingiz ko'ryapsizlar mana. Bir qancha уже pasajirlarni sinab ko'rdilar, minglab pasajirlarni buni o'tib bo'ldilar. Mana Minskda ham oktyabrda 2017-yilda ham o'sha transport i logistika xalqaro taqdimotlarda ham qatnashdi. Mana Unicorn o'sha aynan tropический Unicorn bo'lyapti. Nima uchun tropический deyiladi? Chunki 60 gradusda xotirjam yuradiganlar, ichidagi odamlar qiynalmasligi uchun xotirjam sayohat qilganini uchun mana yasatilganlar. Ichida климатический учун установкалар ikki xil bor, ушасыны ясатылганлардан кондиционерге ошойдыгон система охлаждения ям иктисини билан таминлаганлар и аккумуляторный батарея, масалан, шунака чол ичида тохтатмаслиги учун иссиқликта одамлар қийнатмаслиги учун ана хотиржам аккумуляторный батарея бир неча километрге етерли заряд етерли бўлиб кетганини учун таминлаганларда и мана хотиржам биласизлар мана уже 2019-йилда кузда уже уни синовини ўтилганлар шейхга кўрсатилганлар ва хотиржам буни билан как фахрланиб мана уже видеога олиб кўрсатилганлар. Бу Unicorn-да энди бу Univind. Univind бу мана ҳақиқатан мана билясизлар, ҳозир сизга айтиб қўйдим-да, ўша деярли 16-тасини хил моделини пассажирлар учун ва юклар ташлаган учун транспорт ясатилганлардан ўшалардан уже анча кўп транспорт муаммоларини ечилдигонлар, ечимиларни уша бор, афзалликларини бор и айнан мана шу йиллар, мана шу модельлар орасида энг йенгил ва энг экономик тежамкорли транспортини Univind ҳисобланади. 2019-йилда буни ясатилганлар, уни мана нимага ўша энг йенгил, энг тежамкор ҳисобланади? Уни тезлигини 150 км/гача хотиржам ривожланади. Иккита пассажир учун, мана масалан Unibike ҳам иккита пассажир учун, лекин кўриниши ҳам бошқача, афзалликлар, как фойдаландиган хусусиятлари ҳам бошқача. 150 кг хотиржам кўтаради. Мана ахка-бахка, агар юборса, мана хотиржам, икс-икс хилга тарафга пассажирлар юрса, бир соатига 7000-тадан ортик пассажирларни ташлаб қўйса бўлади. Мана любой тоғли манзарада, мана Чорбоғда, мана Дубайда ҳамда, любой жойларда, мана туристик жойларда, дам олудиган манзараларга, ҳалигини табиатли жойлардада, мана бизда ҳам Наманганда бир қанча бор ҳава, Нанай, Касансай, бир қанча жойларда буни ҳам қилса бўлади и мана уже бир қанча туристларни ҳақ-баҳқа ташлаб қўяди, ҳам қулаймизми, ҳам энергиясини, қувватини фойдаланганини, даже 1 литр ҳам эмас, мана 0.8 атаги 1 литр ҳам эмас-да, 100 километрга атаги 1 литр ишлатилади-да, бу 5-тадан барабар oddiy yengil avtomobildan ko'ra 5-tadan barobar kamroq. Mana tasavvur qiling. Mana Toshkentgacha borishini gaz bilan, benzin bilan ancha o'sha benzin ko'p qo'yishi kerak, ancha ko'p gaz ko'p qo'yishi kerak. Gaz ham yetmaydi, o'rtasida zapravkada to'xtatiladi. Qishga qaramasdan, yozga qaramasdan pasajirlar kutib turyapti zapravka to'lganini. Berdi mana xotirjam 5-tadan barobar kamroq как куватыны сарфлайды, да? Плюс, мана супер легкая струнная эстакада тепада юрияпты, демак бу любой манзарада курылган бульса буляды. Хоп, так,
Плюс, мана хакикаттан бюджетный региональный поездкаларда кылса болады, индивидуальный ва мана бизнес перевозкалар үчүн иштетилсе болады. Плюс буны асосий авзалыгы сифатыдан бири, уша еңгилик, осонлигини пайдаланыш ва арзонлигини хакикаттан ар кандай жойларда курулса болады. Да? Поэтому бир канча odamlarını bir-biri bilan daj uy geçe yasatılsa yan buladı. Bana onası uşa kiyopka kip topşırıp usunu kızını bana xottırca bunu boğlansa buladı. İkta biznesmenlerini işke borgan da bana xottırca bunu boğlansa buladı. Birge oturup, uçraşıp, uşa işke borış günce uşa bir kança şartnamasını uşa yünilin fiçide oturgan da hal kılıp da. Plus hakikaten hayırge, kaysi joylarda avtomobil yürmeydi gönjoyda, poist, samolyot, hatta vertolyot, yam, paraxot yam utolmaydı gönjoylarda. Bemalol Univind kurulsa bo'larkan da. Mana sizga rasmni ham ko'p qo'ydim. Mana Unicar ham ko'rinishini, tropический Unicar da и mana Univind ko'rinishini. Kimga masalan mana haqiqatan men hozirdagi вебинарларда, oldingizni вебинарда mashhur modellar haqida ma'lumotini podrobniroq berish boshladim. Yo'qadi. Yoki bundan tashqari faqat pul haqida gapiraymiki, mana yana qanaqa o'zgarishlar, yangiliklar bo'lyapti, faqat shuni haqida gapiraymiki. Yoki mana biznes kayvemizda haqiqat ichida nima bor, o'zingizni tanilishini, strukturasini, mana texnologiyasini ham sizga qiziqarli. Qani yozingchi chatingizda birorta fikrlarni yetkazib beringchi. Meni вообще eshityapsizmi? Yo'q, lekin bilib turaychi. Ha, chatida jim bo'lyapsizlar. Yoki yozishini bilmaysizlar? Yoki fikrlaringiz yo'qmiki? Yo'qmaydi deb yozish xohlamadingiz, yo'qadi deb yozishga yozgi kelmabdimiki? Menga yo'qadi. Agar sizlardan takliflar kelmayaptilar, demak o'zim xohlaganimni qilyapman. Haqiqatan men uchun nima qiziqarli bo'lardi, o'shasini webinarimga ko'p qo'yapman. Поэтому marhamat, takliflari bo'lsa, takliflaringizga ochiqman. Biz esa davom qilyapmiz. Mana bugun psixologiyaga ham o'sha o'tilishimizga mana vaqt, imkoniyat как раз keldi. Так. Yo'qadi. Rahmat sizga Ahmadali. Demak, yo'qadi. Xursandman. Xo'p. Mana sizga mana psixologik tarafdan buni haqida ham ma'lumot yetkazib bermoqchi edim. Boy va kambag'al fikrlash farqlari. Qachon masalan sizga kimdir Skyway haqida ma'lumot yetkazib berganlar, siz nimaga shu yerdasiz? Siz nimaga shu loyihaga sarmoya tikladingiz? Sizda, demak, boy fikrlashni urug'lari bor, urug'lari bor. Tulamas, o'sha uchun siz hali boy emasiz, lekin ancha ko'p urug'lari bor, o'sha uchun o'sha odam o'sha urug'ini suv bilan sepib, mana imkoniyatini berib, siz uni foydalanib, mana уже daraxtini ektingiz deyiladi-da, mana o'sha urug'ini o'sishga imkon berdingiz, ertangiga xudo xolasa hosildan rohatlanasiz, xursand bo'lasiz. Xudo xolasa. Qachon esa siz kimdirga buni yetkazib beryapsiz? Ular esa, bo'lmaydigan gap. Bo'ladimiki? Hali pul yo'q. Qachon bo'ladi? Yo'q, hozir o'sha oilamga boqishim kerak, to'y qilishim kerak deb deganlarga, demak, ularda hali boy fikrlashni urug'lari hali yo'q, tayyor emas, pishmagan hali. Hali ularda kambag'al fikrlashi, kambag'al odatlari sirop. Avvalo ularni to'g'rilashi kerak, moliyaviy bilim yetkazib berishi kerak, boy fikrlashga almashtirishi kerak, keyin ular yangi ma'lumotiga, o'sha ichida Skyway haqida ma'lumotiga ochiq bo'ladi, tayyor bo'ladi va foydalanishiga imkon bo'ladi. O'sha paytgacha mana shu farqni ularga, odamlarga qaror qilishiga, imkoniyatlar foydalanishiga xalaq beryaptilar. Agar odamlarda mana faqat boy fikrlash odatlari bo'lganda, butun dunyoda hamma millionerlar bo'lib ketardilar.
Lekin nimaga kambag'allar bor, boylari bor? Chunki ichida, har bitta insonda ichida o'zini fikrlashi bor, o'zini odatlari bor, qanaqa oilada o'sgan, qanaqa ma'lumot olganlar, qayerda o'qigan, qanaqa kitob o'qigan, qaysi odamlari bilan suhbatlashgan, kim bilan birgalikda o'sgan-da, masalan. Plus uni ichidagi o'sha qanaqa xarakterni xususiyatlari bor. Bu hammasini ta'sir qiladi, odam boy bo'ladimi-ki, kambag'al bo'ladimi-ki. Ammo haqiqatan odamdan o'zidan bog'liq o'sha vaziyatini o'zgartirish, yaxshi tarafga kelgan imkoniyatini yaxshi tarafga o'zgartirish o'zini hayotini. Eng birinchisini fikrlashdan boshla. Odatlardan boshla. Mana sizga o'zi aslida deyarli 30 ta shu farqlari bor. 30 ta emas, hozir sizga aytaman 32, 25 ta 50 tadan ortiq fikrlashlar farqlari bor, 50 tadan ortiq. Men sizga bugun 8 tadan tayyorladim, xolos. Mana agar bu tarafdan qiziqarli bo'lsa, Nargisaparga yana 8 ta qo'shaman, Nargisaparga yana 8 ta qo'shaman. Shunday qilsa bo'ladi, masalan. O'sha farqlanishdan nima qaysi biri, masalan-da? O'zi sizga aytganman-da, pulini olib qo'yish kerak. Так, kimdir nimadir yozib qo'ydi. Bizni O'zbekistonda ham televiziyada ko'rsatga yangi-yangi ma'lumotlar bersa bo'ladimi? Da, bemalol O'zbekistondagi ham ko'rsatilganini, qachon qanaqa, masalan, O'zbekistonda, Namanganda nima skayway haqida bo'lyapti? Bu aynan Anvar aka bir qancha ma'lumotlar yetkazib beryapti. Masalan, oldingi safarda ham aytganmiz, mana Izotulo borib, o'sha skayway haqida Namangan hakimga yetkazib berdi, videosini ko'rsatdi. O'zingiz video bilasizlar, ko'rdingizlar. Bir necha yil oldin o'sha Namangan hakim o'rinbosari borib kelganlar, o'zi ko'zlari bilan ko'rganlar, haqiqatan qurilsa bo'lar ekan deb tan oldilar. O'shandan keyin mana Anvar aka borib, aksionerlik jamiyatini ochildi, mana berdi, haqiqatan o'sha boshlandi bu ishlar bo'yicha. Yaqinda ham aytib qo'ydi mana, hamma tarafdan tekshirishini o'tilganlar, prokuratura tarafdan, hokimiyat tarafdan, temir yo'l transport tarafdan, har tarafdan o'sha tekshirishini o'tib, hamma hujjatlarni tan olib, izbot qilib, bular ekan, rost gap ekan, haqiqat ekan, qurilsa bular ekan. Mana investitsiya sarmoya topilgan bo'lsa, bo'ldi, mablag'lar topilgan bo'lsa, bo'ldi, quriladi. O'sha uchun haqiqatan mana televiziyada ham ko'rsatganda, nima Muz 5 TV da o'sha ko'rsatilganda buni haqida ham bor edi. O'sha qachon konferensiya, xalqaro konferensiya ham o'tilganmiz bu yerda, 2 yilmi oldin, 3 yil oldinmi, mana o'zingiz bilasizlar, men o'sha yerda veduvchi edim, ham tarjimon edim, rus tili, ingliz tili, o'zbek tiliga 3ta tilga tarjima qilgan edim, ham o'sha o'zini taqdimotini olib borilgan edim da, to'xtamasdan 4 soat sahnada turib tarjima qilib o'sha yetkazib berganman, tushuntirib berganman. Butun O'zbekistondan kelganlar, qatnashganlar, ko'rganlar masalan-da. Poyton haqiqatan shu narsalardan mana ancha ko'p odamlari ko'rib, eshitib, o'zingiz ham buni yetkazib bersangiz bo'ladi. Shu webinarda ham qatnashsin. Balki narigi webinargacha yana qanaqadir yangiliklar, aynan O'zbekistonda bo'lib o'tgan yangiliklar bo'lsa, albatta qo'shaman, tushuntirib beraman. Taklifingiz uchun rahmat, Nazirxon. Demak, mana bilasizlar, kelgan pulini, kelgan daromadini bir daniga faqat ovqat-mavqat, har xil narsalarga, xarajatlarga tarqatishga gap emas. Ma'lum bir qismni savob ishga, ma'lum bir qismni kelajakka, ma'lum bir qismni sarmoyaga, ma'lum bir qismni o'zingiz orzularingizga, buning haqida xabarini bir necha webinarlardan oldin yetkazib berganman. Har xil biznesmenlar, har xil millionerlar qanaqa taklif qilganlar, to'r xil sizga tizimlarni ko'rsatganman. O'sha paytdagi kim qatnashganlar, o'sha bilasizlar, tan olasizlar, kim uni boshlandi, o'sha haqiqatan tan oldingizlar, pul ko'payishini boshlandi, haqiqatan kelgan imkoniyatlardan foydalanish boshladingiz. Kim hali sinab ko'rmaganlar, eski webinarlarimizdan ko'ring, o'rganavering, o'sha tizimlardan birortasini boshlab turinglar. Endi haqiqatan agar sizda boy fikrlashini bo'lsa, siz mana pul kelganda eng birinchisini o'zingizga sразу qaror qilasiz. Avvalo kelajakka pul olib qo'yish. Konvertlargami, seyfgami, birorta joyga bank hisobini alohida hisob raqamini ochish,
Xolos kelajak uchun 10% olib qo'yaman. Erta indenga imkoniyat kelganda biznes ochishga qaror qilganimda bemalol mablag'im уже tayyorlab qo'yaman o'sha paytgacha. Yig'ib-yig'ib turaveradi. Hozir oyligim 100 dollar xolos, 10% o'shadan 10 dollar bo'ladi xolos. 10 dollar даже 10 oy yig'ib tursam, atigi 100 dollar bo'ladi-ku, deysa bo'ladi. Bu kambag'al fikrlashini. Baribir yetmaydi-ku, nabir buni hozir foydalanaman. Boylar esa biladi, tomchalab-tomchalab yig'ib turadi. Tem bo'li, qachon siz yig'ib turish boshlanyapsiz, sizga sekin-sekin qoynatidan ko'proq pulini oqimi ochilib, o'sha kelish boshlanadi. И bugun 10% 10 dollar bo'lsa, ertangiga daromadingizdan 10% bu уже 100 dollar bo'ladi. Sekin-sekin 1000 dollarga ham qo'shiladi. Zato sizda уже odat bo'ladi. 10% bunga olib qo'yish. 10% savob ishga, 10% mana kelajagingiz uchun, 10% o'zingiz uchun da, sekin-sekin mana ko'rib turasiz, ancha ko'p maqsadlaringizga shu sizga yetarli pul bo'ladi. Так, вебинар qatnashchilariga savolim bor edi. Skyway'ga kim qachon qo'shilgan va qancha investitsiya kiritgan? Agar mumkin bo'lsa, mendan ko'p hamkorlar so'rashmoqda. Xo'p, Qabiljon, sizga bu ham o'sha savolim masalan. O'zingiz qachon qo'shildingiz shu loyihaga? O'zingiz qancha pul tikladingiz? Xotirjam, mana hozir yozib qo'yasizmi, aytib qo'yasizmi? Masalan, shu savolingiz, agar siz Amerikadan yoki Yevropada berganingizda, har qanday a'zo mana bugun webinarda qatnashuvchilardan sizni xotirjam sutka ham bersa bo'ladi. Nimaga mendan shaxsiy savoli berasiz? Qachon biz masalan Amerikaga borganimizda bilasizlar, balki bilmaysizlar, 2 marta Amerikaga borganman, Izraelga borganman, Belarusiyaga, Bolgariyaga, Ukrainaga borganmanda, o'shasini bir qancha joylarga borib turganman, o'rganganman, o'zimda xalqaro bir qancha sertifikatlari, ma'lumotlarim, oliy ma'lumotlarim bor, o'qiganmanda, o'sha faqat oddiy turist sifatidan bormaganman, aynan o'qish uchun, taqdimotida qatnashish uchun borganman. O'sha bizni sразу ogohlantirganlar. Hech qachon atrofdagi insonlarga, tem bo'li notanish insonlarga shaxsiy savollarni bermang. Nech yosh so'ramang. Uylanganmi, turmushga chiqqanmikin deb oilaviy ahvolini so'ramang. Nech pul oyligini olyapti so'ramang. Qayerda ishlayapti odam o'zi aytmasa so'ramang. Mana shu shaxsiy savollar hisoblanadi. Biziki odamlar esa aynan shu savollardan boshlanyapti. Atigi avtobusda ham, ko'chada ham endi tanish chiqish bo'lib ketsa ham, yashingiz tuzimisiz, ismingiz ham so'ramasa, oyligingiz qancha, pensiyangiz qancha, daromadingiz qancha, qayerda ishlaysiz, nima qilasiz deb so'raveradi. Shaxsiy savoldan. Bu shaxsiy chegara, har bitta insondan shaxsiy chegara bor. Agar masalan qiz bola 30 yoshgacha hali turmushga chiqmasa, eng birinchi savol uni ko'rgan tanishini turmushga chiqdingizmi? A, qachon taklif qilasiz deb deydi. Ne taktichnis deganini, da? Вот. Mana siz o'shasini aytdingiz. Mana 2019-yilda 3000 dollar jami mana tikladingiz. 3000 dollardan ortiq tikladingiz, Qabuljon. Mana sizga buni ochiq gapirganingiz uchun rahmat. Bemalol mana o'sha qadrladim. Masalan, lekin buni ham isbotini qanday deb so'radiganlar ham bo'lishi mumkin. Nahotki deb deganlari bo'lishi mumkin. Ularga darajada sertifikat ko'rsatsangiz, qanday isbotini deydilar. Onlayn ku, qani o'sha pulini deydilar. Nima uchun? Chunki ularga moliyaviy bilim yetmayapti. Bu birinchisini, ikkinchisini. Agar o'zingiz mana shuncha pul tikladingiz-da, masalan, 3000 dollar tikladingiz. Shuncha yil davomida mana уже 2-chi yil уже ketyapti deyildi-da. Masalan, men 4 yil oldin tikladim. Undan ham ko'proq tikladim masalan-da. Mana o'zim haqida gapini. Qolganlar o'zini haqida aytaversinlar. Em plus biz oilaviy masalan qilyapmiz. Onam, o'g'lim, jiyanim-da masalan, ancha ko'p o'sha qilyapmiz-da. Qarindoshlarim emas, mana o'rtoqlarim, chunki qarindoshlarimiz yo'q. Biz o'zbeklar emas. Biz ruslarda qarindoshlari kam. Поэтому asosan tanishlari bilan yoki o'zim mijozlarim bilan buni bilan shug'ullanyapman da tanishlarim bilan. Xolos demoqchiman. Mana siz shuncha ko'p tikladingiz. Raz shu savolni berasiz, demak, ichingizda hali birorta shubha bor. Shu shubha siz aytilgan odamlarga nima desam
Сизил япты, уқи япты, что хакикаттан шубхалан япты мекен деп, шунча маблағыны тиклан. Йоки узынгіз канча көп тикладыңгіз, одамларыңгіз гайтмастан, ким канча тиклады деп, курсатмокчысыз. Деп ойлайсыз, улар шунча көп одамлар тиклады деп, курып ишонады. Йок, бу бахона. Даже мингілап кишиларны егіп тұрсаңгіз, мана машу кіші шунча тиклады, машу кіші шунча тиклады, машу кіші шунча тиклады. Масала Рахматалу аке бізге очи гап айтып койды мана курсаты. Элик мин доллардан атрофыда уша тиклагенлар. Уны уша, мана этот бор ким, яна уны. Ахмад Джонмы, немадыр уша кимдір бор уша, уны уртоғыны йон мана болгенлар 25-2,5 мин долларли ойма ой расрочкасын олгенлар. Уны нам купрок борлар. Мен оларны қали көрмасайым, танишмасайым, өзімні тікіладым, сармайы қылып, борлығының пөлін тікіладым. Кейін қачы оны көріп, вау, дедім. Анча көп бизнесменлерге таништырып, көрсатып, мана хакикатта шуын сон, шунча көп тікілады деп, қали мешон мағанлар борылды. Уша үшін фақат кем қанча тікілады деп, гап емес. Өзіңіз қамана айтыпсыз, көп хамкорлар сұрашмақта. Агарлар сіздің хамкорлар, агар олар сіз білен біргелікті командада, демек оларға ұзы сізді сұзыны ұжы лавзге жауап, ұжы ішоныш керек. Мана мен тікладым, мана күріпсіз шахси кабинетіге күріп, мәсіла ұзым команда мазаларым біледілер, шахси кабинетімге күріп, қанча көп мингілап-мингілап акцияларым бор мәсаланда, қанча көп жамы тікладым, мәсіла мастер бүліші үчін бірінші поколение білен біргелікті 5000 доллар камеда бүліші керек. Ұзыңгіз маблағларыдан бірге. Лидер бөліші үшін қамеда 2000 доллар бөліші керек. Агар Узбекистонда дейірлі 200-ті лидерлер бөлсе, демек қамеда 200-ті күшілер тақмина 2000 доллардан ортық тікілегенлер. О дей мантықави нәрсен. Мастерлер демек бөлсе, мана бүгін әвараке хабар бергенлер, мастерлер адашмасам, 12-ті мастерлер бөлсе, демек қамеда 12-ті одамлар 5000 доллардан ортық тікіледілер. О дейін, эксперт бұлса 10,000 долларда ортықты қыладылар. Мәне Анвар әке эксперт бұлса. Яна кімдір бор, бітті эксперт бор айты, білмәмін. Ну вот, ұша қамеда Анвар әкедан. Миллионлап-миллионлап акциясыны бор. Ондан көрі мәне сіз әгер шубқаланмай апсыз, ұзыңызге яна имконият бор, ортықча пүліні бор. Масала, ұзым шына қақылы япмін, ортықча пүл бұп кетсе, яна, ваяна, ваяна сармай қылы япмін. Ұзым ұғлымге, ұзымге. Чүнкі ертайын дейінге күпрок акциясыны бөлсе, долларыны бөлсе, акцияге алмаштырыма, мана дивидендларын ем оламан, анча көп үмкөнят бөләді. Чүнкі шулы оқаге ішонаман. Шуны епсіз ма? Поэтому кем қанча қылды сұрамастан, ең біріншісіні ұзыңгіз үчін жауапгар бөлей. Мана тікіладыңгіз ма, қылдыңгіз ма? Молодец, курсанман, хакикаттан шулы оқаге шунча ярдамыңгіз бердіңгіз. Ярдам бердіңгіз. Кемдір 25 доллар тікілап, үлгәрі мәсілін тор үл күшілгенімді, 15 долларли имконият ем борыды. Атеге 15 доллар тікілгені, қачон пүл қайтарама, қачон менге пүл келема, қачон бой болеман дегенлері борыды. 15 доллар тікілгенді, бой бұп кетшіні аңчасыз да бор. Сіз 1000 доллар хеджумасан тікіленсаңыз, қачон бой болема, саволыңыз берші мүмкен. Чүнкі акция бүшінака нәрсесіні көпрок олсаңыз, көпрок фойдасыны оласыз. Малым бір, ікта ұрух септіңіз, бүтін далада қозыр ұрух қосыл көраман деп гатмаз көм. Мана сіз яқшы қосыл көрдіңіз, яқшы дарақтыны ектіңіз масала. Кімдір ісі бітті ікта ұрухыны сепіп, бошке қосылыны көріп тұрып, бұлар нитанловыны. Пайто мана уша хакекеттан купрок мана сармайы қылген одон бұлса, купрок мигдорыда тікілеген бұлса, онданам тезрок бұны ревожланады, онданам тезрок дивидендларге итіп келеміз. Хоп, демак давамысыны қылыябымыз. Мана камбағал фікірлаш, олар қанака одатлары. Агар мана қозыр олегім келса, мен шунча көп харажатларым бор, қарзларым бор, коммуналтыловларым бор, кудаларға соғаларым бор, ұбы бор деп, пүл қолса, келеджекке ұп қойама. Ұша үшін пүл қолмай апты, келеджекке ұп қоймай апты, бизнес имконият келгенде, мана атеге 50 долларли минималы расрочку, ё, ұшысыны пүліні, ё. Любой хамшыра, любой пенсионер күші, да, этот, как пенсионер, нафака дейлі, дымы? Ұша пенсионер күші, да, любой талабада,
stipendiyami, oylikmi, pensiyami, kamida million so'm bor. Million dollar emas bo'lsa. Million so'm bor. O'shadan yarimtasini saqlab tursa, qolganini уже bemalol yib tursa bo'ladi. Тем более бір-біріге қарындашлары ердан беріптілер, хамысыны қылыптілер. Лекен бақаны қылыты, ой, пүл етмайды дей. Оша үчін қалем пүл етмайды, чүнкі оны тұғыры фойдаланышыны білмайдылы. Яна оша фарқыны қанака. Мұлықотларыны білімлер, мана бой фікірлаш ба стратегиясыны, да? Мұлықотларыны, білімлеріні, имконларыны көпайтырыш. Кә харакат қылыптылар, кімні қалі танимайдылар, таништырыш, қанака білім қалі етмайды, білім олыш. Масала, мана мен ұша білесізлер де бірінші, как это, мутахасислігім инглес тілі оқытывчы ватарджимонымын. Ұша мутахасислігім қатта ішік бұлды, кейінгісіні мутахасислігімге. Тармок бизнесте шоғоландым, саламатлик бұйча шоғоландым. Бұны үчін білімлер етмегенін үчін қайырды бұрсақан борғаман, яна оқығаман, яна органгаман. Кейінгісіні машу шунча еллер давамында ұшы нәрсесіні олып, мана инглес тілі білін, хам саламатлігі білін білін, психологияға қызып тұрып, мана психологияға өттім. Учта малумотларге игаман, бұ тарафтан хамысы үчін органгаман, органгаман, органгаман. Шу жұмладан бірге молеви білімгеям, интілгаман. Чүнкі ажырашгаман, икта фарзандымны ұзым боқаман дейіп, карындашлары матрофымда йок, факат йонымда онам бор холоз, ким менге йордамлашады, масалан, ұзым укам бор, укам ұзы ойлайға қарап тұрады, ұзыям зорға ұзы шоғыланады, ішлай апты масалан, кем бізге йордам береді ертайым деген масалан. Агар соғылым бұлмасам, агар ұзым харакат қыл олмасам. Ұша үчін харакат қылып, яна-яна білім олып, яна-яна ұша малапотларыны тіклап, яна-яна имконларыны фойдаланып, секен қадам ба қадам ұсып-ұсып, мана бұ тарафтан сториел олдың скайвай имкониятыны ем келді. Қамбағал фікірлаш бұлса, олар нема айтияптылар? Хамысы ұзым қыламан айтияптылар, леке ұзы епла олмайдылар. Білім етмаса, қандай қыласыз? Вақлары етмаса, қандай қыласыз? Танишлары атрофыда болмаса, яңгі білімлеріні кір олмаса, хайотыңызды қандай қыла оласыз? Ұша үчін ұз үстіда ішлап, албатта ұзыны ревожланышқа харакат қылышы керек. Яна ұша бойлар, олар 10 фой савоп ішке, ехсонге топшырады. Қамбағалары иса нема қылыптылар, бой бұлсам кейін қалегінің өзбекча закат дейладымы, закат қыламан, эксон қыламан, кейін бошлаймын. Қали бой масман, қали икта учта мол бор холоз, қали машина уй кредитке олғаным бор холоз, немеге мен көпрок эксон қыламан. Гап емас, бүгінден бошлап, агар ұша 10 фойздан епла олмасаңызен, хеджмасын 5 фойз. Дараматыңыздан келгенден савоп еш қылыш бошлансаңыз, мечетке, ұша камбағаларға, ұзы асылда камбағаларға, масалан, мен деп ойлаймын, да, камбағалылик, просто камбағалылик үчін эксон беріш гап емес. Масалан, фарзанлар, мана, етімлар, олар ұзларыға ердан бер олмайдылар. Ногуронлар, олар ұзларыға ердан бер олмайдылар. Агар о дом уже қатта ешіге етіп келді, иктакул, иктау ең бор, кала бор, бемалол ұрганса, борып ұрганса, харакат қылса боларды. Қоқыш ічі де болса, тайыргарлік ічі де болса. Құзы қамбағал бұлмаслігі үчін қарор қылса, харакат қылыш бошланса, бой бұп кетсеян болады. Анча көп бойылар қамбағалылықтан бошлагандар. Масала Саид Мұрат Давлатовны китобларын оқысаңыз, ұлы шайырды бір қанча бой одамларыны тарджымайы қолыны, тарихыны, ұсыш тарихыны айтып бір епті. 100-та миллионерлардан 90-та қамыда қамбағал ойладан чып кеткенлер. Бізлер есе, вот, қали бой бұлсан, кейін бұны қылама, бой бұлгенімді, пұл бұлгенімді, бош кече қылардың деп айтып еттілер. Енді масалан, бой фікірлашыны, яна, қарор өвчен бұлыш, ва 72 суат ічіде имконаны фойдаланыш. Қамбағал фікірлаш, а кейін қыламан айтыш. Кейін қыламан, кейін қылама, ұнытып-ұнытып, чүзіліп-чүзіліп,
72 soatdan ortiq vaqt ketyapti, foydalanmayapti. Mana xuddi shunaqa skavi haqida. Masalan, men qachon skavi haqida eshitib bo'ldim, Nargikunga сразу borib sarmoy qildim, chunki men kichki paytda eshitdim. O'sha paytda aynan Anvar aka bilan shaxsan tanishmoqchiman deb deganman, chunki meni taklif qilgan insonini meni bir necha marta aldaganini o'sha bo'ladimiki yo'qmiki deb dedim sizga. To'g'risini aytdim, sizga ishonmayman, lekin taklifingiz uchun rahmat, imkon berilganidan imkon uchun rahmat. Qo'rqib-qo'rqib menga aytdi da, balki ishonmasa-chi, nimadir desa-chi, tem bo'lsa ilgari men juda qo'pol ayol edim. Takoy, ux, to'g'ri gap edi. Qizlarga aytib, o'sha hammasini ochiq gap aytganman. Hozir ochiq aytyapman, lekin sal yumshoqroq, ekologik tarafdan aytyapman-da, masalan. И уже что Анвар ака уже пойдёт Москва, Москва дойдет, мана Москва да как раз Наргикуна келеди дибдиди, и уже он сразу он был на шахсан сармаю кулдым. И мана уже пойдёт бры, мана уже сразу кулды. Хали 72 суат утулмайды гонда, бум куньятыны фойдаландым, Худога шкур, мина дорман. Слава Богу. Шуни учун, агар сиз кимдерге скайве хакида айтыпсыз, улар иса 3 кун ичида хатту регистрациям кылмайдылар. Хатту яна алоқага чиқиб савол жавоб бермайдилар. Всё, улар демак хали бой фикрлашга ўтмаганлар. Улар хали шу бойликка, имкониятга тайёр эмас эканлар. Сиз эслатиб қўйинг, кўриб турасиз. Улар яна-яна баҳона қилади. Кейин, ҳозирча пул йўқ, пул топсам кейин қиламан дейдилар. Tayyor bo'lmasang, pishmagan bo'lsa ham, masalan, pishmaganda daraxtidan hosil qanaqa bo'ladi? Pishmaydi-ku, hosil bo'ladi. Shuning uchun, xotirjam, mana kim 72 soat ichida qaror qilyapti, da, o'sha tavakkalchilik bo'lsa hamda, imkon topiladi, qiladi. Yana farqini, odamlar xato qilsa kechirish, tushunish, boylar shunaqa odatlari bor. Kambag'allar orasida esa ular nima fikrda? Masalan, agar xato qildingiz, aldadingiz, demak o'zingiz ham yomon odam ekansiz. Agar mana eplay olmadingiz, qarz o'z vaqtida qaytarishga, demak yomon odam ekansiz. I kechirmasdan yurish. Sizga oldingi safarlarda ham aytganman, xafalik eshiklarni bekitadi. Yaxshilik, sevgi, muhabbat, boylik kirmaydi, agar ichingizda xafalik bor. Кечирип билан, кечириш билан юрсангиз, юллар очилади. Ҳамалар адашса бўлади. Ҳам ҳаёт ҳамаларда ҳар хил, вазиятлар ҳам ҳар хил. Ҳақиқатан шунинг учун қачон биз кимдирни айбланяпмиз, уларнинг хатосини ҳам қачондир қайтарса, қайтар дунё деялади-ку, қайтариши мумкин. Ўзингиз шу вазиятларда ҳам қанақа қиласиз деб фаришталар айтиши мумкин. Худо сақласин бундан. Shuning uchun hech kimni ayblanmasligi kerak, kechirimli bo'lishi kerak. Boylar o'sha uchun boy, chunki ular kechirimli, tushunarli, odamlar har xil ekan deb taniladiganlar insonlar. Yana farqini, biror narsani eplay olmasam, demak tajriba yetarli emas, o'rganishim kerak va yana sinab ko'rishim, taslim qilmasdan o'sha sinab ko'rishim kerak ekan aytiladi boylar. Kambag'allar esa Epla olmasa, сразу boshqalarni ayblanish boshlanyaptilar, taslim bo'lyaptilar, demak bo'lmaydi ekan. O'xshamaptimi? Demak nasibmas ekan deydilar. Bir past taslim bo'ladilar. Qarorovchanligini yo'q, qat'iyatligini yo'q, mas'uliyat bu tarafdan ham o'z zimmaga olishini qo'rqib, boshqalarni ayblanish oson-ku. Davlat shunaqa, o'sha boshligim shunaqa, endi o'ylam ota-onalarim shunaqa. Otalarim boy bo'lganda men ham boshqacha bo'lardim, aytib qo'yaptilar. Masalan, ko'pchiligini ko'rib ko'chada, ularda otalari boy, o'sha uchun shunaqalar ancha ko'p odamlarda vabshe yetimlar bo'lsa, yoki otalar kambag'al bo'lsa ham boy bo'lib ketyapti-ku. Nimaga ularga qaramaysiz? Masalan, turmush o'rtog'im munamapti, qudalarim shunaqa. Farzandlarim boqishim kerak, o'sha uchun sarmoya tiqlamayapman, mana shu biznes boshlanmayapman. Ni ularga tufayli shunaqa, ular uchun bu biznes boshlanish uchun, ular uchun, farzandlar uchun, o'zingiz uchun, kelajagingiz uchun imkoniyat qidirish kerak, birorta biznes boshlanish kerak. Lekin ularda kambag'al fikrlash odatlari bo'lsa, ichida qo'rquvi bor, mas'uliyat olishini qo'rqayaptilar, boshqalarni ayblanyaptilar. Haligini eslasangiz, qurbon holatida yuradigan insonlar.
qurbonlar bo'lsa, ularni mana qurbon hayitga yeb qo'yadilar deganini gap qanaqa gap? Ularni hayotini o'z qo'lida emas, boshqalarga topshiryaptilar. Kimni ayblanyapti? Demak, o'zi mas'uliyatidan ularga topshiribdi. Ularning tanlovi. Yana o'sha sinada, masalan, agar o'zini mas'uliyatini o'z qo'liga olganda, ha, ayblay olmadim, xalq qila olmadim, demak, birorta bilim yetmayapti ekan, birorta o'sha narsasini hali o'rganmadim ekan, qani nima qilsam bo'lar ekan? Qani buni to'g'rilab, yana nima qilsam bo'lar ekan? Masalan, Anatoliy Yunitskiy, да? Anatoliy Yunitskiy mana Skyway haqida deyarli 2 yil oldin bu g'oya bilan yurganlar. Sovetskiy davrida bu taklif qilganini, конечно, hech kim ishonmaganlar. Tinchlikmi deb deganlar. Ishonmasdan, "Le всё булды, endi taslim bo'lib qilmayman buni" deb demadi-ku. Yana va yana taklif qilganlar. Keyin vaqt kelganda уже qachon mustaqillik bo'ldi, уже boshlandi, yetkazib berishga Rossiyadagi mana Moskva yonida qardada qurish boshlaganda yana va yana o'sha ularga xalaq berdigonlar yana o'xshamapti. Да, masalan, 1-2 yil ichida o'sha mablag' yetmadi va o'sha atrofdagi qarshilikchilar ko'pligini uchun yana o'xshamapti, qila olmapti, taslim bo'lmadi-ku. Yana va yana harakat qilib, mana o'zini yashaydigan mamlakatida qani yana boshlansam-chi, crowdfunding orqali, mana 2014-yildan beri mana nihoyat, mana vaqt keldi, nas bo'ldi, mana rivojlanyapti. Chunki uni kambag'al fikrlash emas, boy fikrlashi bilan baribir yana va yana sinab ko'raman, yana va yana harakat qilaman, xudoga ishonib, o'ziga ishonib harakat qilganlar. Va haqiqatan mana уже bir qancha narsalar qilganlar-da. Xo'p, yana o'sha yana farqini istaydigan hayotini o'z qo'liga olish. Bu boy fikrlash va strategiyasini kambag'al fikrlash esa hammalar qilsa men ham qilaman aytish. Bu yana nima deganini? Agar hammalar Skyway'ga qo'shilsa, mana hozir Qobuljon savol berdingiz. Kimda qancha bor, kim qachon qo'shildi, qani o'sha aytib qo'ying-chi deb. Bu nima deganini? Agar ko'pchilik shuni aytyapti, mana sizdan hamkorlar so'raganini. Kambag'al fikrlash. Agar haqiqatan shu loyihaga hammalar qo'shildi, hammalar pul tikladi, Qobuljon yotib ketdi. Уже, ай, hozir qaytadi bilaman. Ay, Qobuljon. Уже gapim agar xafa qilyapman gap emas, buni sifatidan deyapman. Savolingiz uchun rahmat. Naborot misol keltirib, mana boshqalarga ham aytyapman, sizga ham tushuntirib beryapman, Qobuljon. Kim sizga shunaqa savol beryapti? Agar hammalar qo'shilgan bo'lsa, hammalar tiklagan bo'lsa, men ham qo'shaman. Bu kambag'al fikrlash. Kambag'al odatini. Shu odamlar hech qachon birinchisini ko'p sarmayam tiklamaydilar. Ham ikkinchisini o'z ham tiklansa ham izboradi sizni. Qachon pul qaytariladi? Qachon bo'ladi? Bir oy ham chidamasa, mana siz уже ikkinchi yil kutyapsiz. Ular bir oy ham chidolmasa, undan ko'ra mana 50 dollar tikladim, qaytarsangiz bo'ladimikin deb deydi. Ishonmasangiz, sinab ko'ring. Kambag'al fikrlashdagi odamlar shunaqalar. Endi masalan bunga ham nima desa bo'ladi? Masalan deylik, men ajrashdim, onam ajrashdi, da? Achamda ham xuddi shunaqa birinchi yili o'lib qolgan, ikkinchi marta turmushga chiqdi masalan, da? Xolalarim, kudalarim, ham atrofdagilarim nima? Xolalarim, tog'alarim, ancha ko'p ayollar urug'larimizda ajrashganlar. Endi men nima deyishim kerak? Tanishim bo'lsa, "Yo, turmushga chiqmanglar, hammalar ajrashyaptilar, siz ham ajrashasiz." Shunaqa deyishim kerakmi? Gapmas-ku. Chunki tushunaman. Men nima uchun ajrashdim, onam nima uchun ajrashdi? Masalan, endi gap emas-ku, aynan ular ham ajrashadi. Gapmas. Shuning uchun hammalar nima qiladi? Endi hammalar toiletga sakraydilar, ular ham sakramaydi. Sakraydimi? Yo, to'g'rimi-kin gap? Osha uchun boylar hech qachon qaramaydilar. Hammalar qo'shildimiki yo'qmi? Naborot biladilar. Agar hammalar qo'shildi, bu уже loyihasini уже shuncha ko'p foydasini ko'rsatmaydi, chunki уже kim boshidan tiklandi, hali hammalar qo'shilmagan bo'lsa, ular eng ko'p foydasini oldi. Mana haqiqatan masalan yana misol Qobuljon. Qachon siz 2019-yilda qo'shildingiz, 3000 dollar deylik tikladingiz jami, mana hozir 1000 dollarga, masalan men qo'shilganimda o'sha paytda 1000 dollarga
то бір денеге 200 доллар тіклап үші расрочкаге, сразу 90 мингті акциясыны берілді, да, шотымге ұтты. 90 мингті 1000 долларге бергені. Хозыр 1000 долларге 30 мингті доля берепті. Учтадан баравар камрок. Демак, агар сіз мен білен тор ел олдым күшілгеніңізді, худды уша пулыны тіклегенде, сізге хозыр учтадан баравар купрок доляларыны бұларды, акциясыны бұларды ертейіндіңге акцияге алмаштырышыген. Lekin siz yoki kechroq bildingiz, yoki kechroq qaror qildingiz. Mana ertaroq bilganimda vay zo'r bo'lardimi yeb deb fikringiz paydo bo'ldimiki? Sizni taniydigan inson, balki ular skaveyga a'zolar edi bir necha yil oldin, lekin sizga kech aytib qo'ydilar. Ataylab, matalab emasmiki? Yoki ular sizga bir necha yil oldin aytganlar, siz esa ishonmasdan, shu imkoniyat foydalanmasdan, bo'ladimiki yo'qmiki, shuncha yil davomida nazorat qilgansiz. Bo'ladimiki yo'qmiki, o'zingiz kech qaror qilib qushildingiz. Qani, nima edi? Ular aytmaganmi sizga, bilmadingizmi shu imkoniyat haqida, yoki o'zingiz kechroq qushildingiz? Vot, 2019-yilda eshitganman. Agar atrofingizdagi tanishlaringiz paydo bo'lsa, kim ertaroq qo'shilgan bo'lsa, ulardan so'ray, nimaga menga aytmadingiz? Sizi haqida unuttik deydilar, yoki balki ishonmaysiz deydilar. Xuddi shunaqa sizga ham. Qachondir tanishingizdan orasida kimdir aytaveradi, nimaga menga ertaroq aytmadingiz? Nimaga o'zingiz qo'shildingiz, menga aytmadingiz? Kech aytdingiz? Undan ko'ra aytavering. Chunki 15-chi etapga o'tsa, undan ham ko'proq aksiya bo'ladi. Mana masalan, bir oy oldin kim ulgurdi, 10 oy davomida rasrochka qilsa bo'lar ekan. Kim ulgurmabdi, tabriklayman, mana уже 5 oy rasrochka qoldi xolos. Двойной пулыны, бірденеге тулешіні. Поэтому келген имкониятыны дойымо файдаланыш керак, да? Илоджи борыча харакат қылыш. Хоп, и яна қанака фікірні, да? Демек, истейдігін хайотыны яшаш хохласаңыз, орзуларыны амалгашыш хохласаңыз, узыңыз хайотыңыз ускулиге олып, худуге ишоныр, сурап, худу берады. Lekin birdaniga kalangizga tushtirmaydi, imkoniyatlar orqali jo'natadi, g'oyalar orqali jo'natadi, har xil vositalar orqali, odamlar orqali shu imkoniyatini jo'natadi. Foydalanib, qadam-ba-qadam erishasiz, o'sha orzuni amalga oshirasiz, xudo xolasa. Va yana o'shasini bilimni yana va yana olishga tayyor bo'ylar. Kambag'allar esa hammasi itak bilaman aytadilar. Qachon siz ularga Skyway haqida ma'lumot yetkazib beryapsiz, ular hali rasmga kirmasa, videoga kurmasa, hali hech qanday hujjatlarni o'rganmasa ham, birorta savol bermasa ham, yolg'on gap deydi. Bu все уже kambag'al fikrlashgan, bloklangan fikrlashgan уже odam bilan uchradingiz, ularga 100 ta faktlar ko'rsatsangiz ham, hali ham ishonmaydilar. Chunki hali tayyor emas shu narsasiga. Hatto aksiya bu nima deganini savol ham bermaydilar. Bilmaydilar, tushunmaydilar. Tushunishga, bilim olishga ham tayyor emas. Vaqtim yo'q deydi o'rganishimga. Mana vebinarga qatnashishga vaqtim yo'q. Chatida 100 ta savollar beryaptilar. Undan ko'ra bir marta vebinarda qatnashing, ko'rib turing. Xuddi shu vaqtlar davomida kimdir bilan ko'chada g'iybat-maybat qilibdi, yoki uxlab qolyapti, yoki o'zini ishida semichka chaqib, sotsiyetlarda o'tiribdi, Telegram, TikTok, Instagramda. A undan ko'ra atigi 1 soat haftada webinar uchun ajratsa bo'ladimiki, ham psixologik tarafdan o'rganasiz. Masalan, 1 soatim maslahatim 75 dollar tursa, mana sizlarga mana tekinga yetkazib beryapman. Kurslarim 150 dollar bo'lsa, sizga mana shu yerga nasib bo'lyapti. Xudoga shukr, kompaniyaga rahmat. Siz uchun mana tekinga yetkazib beryapman. Qadrlansa bo'ladi-ku. Lekin mana bu yerda kelajakdagi millionerlar o'tiryaptilar. Qolganlar esa ittak hammasi bilaman deb qatnashmayaptilar. Balki biladi. Balki haqiqatan bor dunyoda shuncha ko'p odamlar, O'zbekistonda ham bor, Skyway'da azolarimizda bor, kim mendan anchadan ko'proq biladilar, bilaman, tanilyapman. O'sha uchun yana va yana o'rganyapman, qiziqyapman shu narsasiga.
Yana nima qilsam bo'larkan, yana nima o'rgansam bo'larkan, o'zim hayotim yaxshilashim uchun atrofdagi odamlarga buni ham ko'proq xabar yetkazib berishim uchun, yordam berishim uchun. Imkoniyat beryapti. Kim olyapti, olaversin. Kim olmayapti, qadrlamasa bemalol. Mana zapisda kimdir ko'ryapti, bemalol. Zato onlayn qatnashganlarda boshqacha, chunki energiya boshqacha bo'lyapti. Hamkorlikda bu undan ham quvvatlashish bo'lyapti. Sizga ertalabdan уже kunini boshlanishini уже boshqacha уже vibratsiya bilan boshlanyapsizlar. Plus shaxsiy savollar berishingiz mumkin. Mana shaxsan, shaxsiy savollar, shaxsan lichni berishingiz mumkin nimadir o'sha o'rganmoqchi bo'lsang. Ularda уже onlaynda zapis ko'rganda o'sha YouTube'da bu уже shunaqa imkoniyat yo'q. Chatida savol beryapti o'sha uchun. Men aytayapman, vebinarda qatnashsangiz o'rganasiz. Masalan, bu ham imkoniyat. O'sha uchun odamlar kambag'allar nimaga bo'lyaptilar? Chunki yangi bilim olishga pulini qizg'anadi. Vaqtlarini qizg'anadi, quvvatlarini ham qizg'anadi. Itak bilaman deb aytayaptilar. Bo'ylar esa yangi bilimga olishga tayyor. Agar tushunmaydilar, qani buni tushunmasam bu nima ekan deb o'rganyaptilar. Plus yana bittasini bu yerda yozishni ulgurmadim, bilasizda, mana aytib qo'ydim. 50 tadan ortiq o'sha narsalarni bor-da. Haligini boy va kambag'al fikrlash orasida farqlarini ушасыны. И-и дегенені, или-или дегенені. Вот камбағал фікірлаштан, одатлардан, олар йоки ва йоки, йоки-йоки деп, как стратегия бойынша юрияптылар. Дейлі, күліда 100 доллар, бош іркен пул бор, йоки күйлак оламан, йоки сармай итіклайман, йоки туйге бораман, йоки білімге олышыге, бұрорта ұқышке бораман, қатнышаман. Yoki farzandlarimga kiyimlari olaman, yoki o'zimga psixolog maslahatiga borib, undan ham kayfiyatim to'g'rilab, bilimimni olib, mana xotirjam o'sha farzandlarimga baxtli ona qilaman. Ko'ylaklardan ko'ra masalan, kiyimlardan ko'ra. Ular doimo mana kambag'al fikrlashdagi odamlar yoki bilan yashaydilar. Yoki masalan kir yuvish mashina olishimiz kerak yoki olamiz yoki pilisos olamiz masalan. Chunki kulida mana 100 dollar bor xolos. Boy fikrlashi nima qildi? Nima bo'ladi? Ham buni, ham buni qilishim uchun nima qilsam bo'larkan? Mana ham Skyway rasrochkasini olsamchi, ham pilisos olsamchi. Ham stiralli mashina olsamchi, ham pilisos olsamchi. Ham farzandlarimga kiyimlarni, ham o'zimga psixolog maslahatlarida qatnashsamchi. Ham kudalarga sovg'alarini, ham o'zimga o'qishim uchun mablag'im tiklansamchi. Mana yoki Turkiyaga boramizmi yoki Xitoyga boramizmi? Nima qilsam bo'ladi? Ham Xitoyga, ham Turkiyaga borish. Mana yoki Dubayga, Expoga boramiz yoki Belarusiyaga boramiz. Этот экопаркта, как это, экофестивальга. Nima qilsam bo'ladi? Ham Belarusiyaga borishim uchun, ham Dubayga, Sharjaga borishim uchun. Mana bu fikrlashini. Savol berasiz, i mana sizga javob kelyapti. Poyetim bu hammasini hayotingiz o'z qo'lingizda epla olishim guncha sizga mana yetkazib beryapman, tushuntirib beryapman. Marhamat. Foydalaninglar. Demak, savollaringiz bormi, yo'qmi? Chatida yozib qo'yinglar. Biz esa mana shu yaqinlashyapmiz. Bugun qatnashganlaringiz uchun, qatnashganlarga minnatdorman. Спасибо за внимание. Благодарю. Minnatdorchilik bildiryapman. Rahmat sizlarga bugun qatnashganingiz uchun. Savollaringiz bo'lsa, marhamat.